Vaqt tugab bormoqda va bu safar vaqt Putinga qarshi ishlamoqda. U yillar davomida qurgan ulkan imperiya endi parchalanib ketmoqda. Vengriyadan Venesuelagacha ittifoqchilarining yo'qolishi qo'rqabi ko'p. Chet elda hokimiyatni yo'qotayotgan rahbardan temir musht bilan uyda tartibni tiklashini kutish mumkin, ammo uydagi manzara yanada dahshatli. Jamoatchilikning qo'llab-quvvatlashi tezda pasayib borar ekan. Hatto qurgan tashviqot mashinasining askarlari ham uni jonli efirda ochiqchasiga tanqid qilmoqdalar. Haqiqat endi aniq. Putin yolg'iz qoldi va siyosatning shafqatsiz dunyosida izolyatsiya muqarrar tugashni anglatadi. Zolimlar domino kabi ag'darilayotgan bu yangi davrning nol nuqtasi 2026 yil 13 aprel kuni Vengriyada bo'lib o'tadi. Viktor Orban yillar davomida Kremlning Yevropa ittifoqidagi Troyan oti bo'lib kelgan. U Ukraina uchun 90 milliard yevrolik kredit paketini yakka o'zi to'sib qo'ydi. U Rossiyaga qarshi sanksiyalarni susaytirdi va Ukrainaning Yevropa ittifoqiga integratsiya jarayonini sekinlashtirdi. Vengriya Rossiya gaziga -%dan ortiq qaramedi va Orban bu qaramlikni Moskva bilan maxsus munosabatlarni o'rnatish uchun bahonaga aylantirgan edi. Biroq bu bob endi Peter Magyar boshchiligidagi Tisa partiyasining katta g'alabasi bilan yakunlandi. Yangi hukumat Yevropa ittifoqiga integratsiyani to'liq qo'llab-quvvatlaydi, sanksiyalarni qo'llab-quvvatlaydi va 90 milliard yevrolik paketni to'sib qo'ygan to'siqni olib tashlaydi. Putin endi Yevropa ittifoqi qarorlarini ichkaridan to'sib qo'yolmaydi va bu o'zgarishning o'zi urushning moliyaviy muvozanatini Ukraina foydasiga tubdan o'zgartirishi mumkin, ammo Vengriya faqat oksirgi domino toshi. Domino effekti ancha oldin boshlangan edi. Rossiyaning Latin Amerikasidagi EQShga qarshi tayanchi Nicolas Maduro 2006 yil yanvar oyida EQSh tomonidan qo'llab-quvvatlangan operatsiya natijasida ag'darildi. Washingtonning ta'sirini yo'qotish uchun milliardlab dollar sarflangan bu strategik o'rka hovli endi g'arb nazorati ostida. Putinning Janubiy Amerikaga olib boradigan ko'prigi butunlay uzildi. Biroq haqiqiy zarba yaqin sharqda yuz berdi. Putin yillar davomida Suriyada Assadni hokimiyatda ushlab turish uchun o'zining havo kuchlari, Wagner yollanma askarlari va diplomatik himoya vositalaridan foydalangan. Buning evaziga u O'rta Yer dengizidagi yagona dengiz bazasi va Afrikaning tubiga cho'zilgan logistika zanjiri ustidan nazoratni saqlab qoldi. Suriya Putinning diktatorlarni himoya qilish modeli uchun namuna bo'lib xizmat qildi. 2024 yil oxirida Assad rejimi qulaganida bu safar barbod bo'ldi. Rossiya nafaqat ikkita harbiy bazasini, balki Qizil dengiz va Afrikaga cho'zilgan butun kuch-quvvat salohiyatini ham yo'qotdi va ehtimol eng og'ir zarba uning eng yaqin strategik sherigidan kelgan AQSh va Isroil operatsiyalari orqali olib borilgan 2020 yilgi Eronga qarshi urush Tehron teokratiyasini tom ma'noda barbod qildi. Eron bilan 20 yillik strategik sheriklik shartnomasi 2025 yilda imzolangan edi. Ammo mojaro paytida Moskva butunlay jim turdi va qo'llari bog'langan holda kuzatib turdi. Bu harakatsizlik Rossiyaning global obrosida o'xmas iz qoldirdi. Kreml o'z ittifoqchilarini himoya qila olmaydi. Hech bir rahbar urush boshlanishi bilan sheriklarini tashlab ketadigan super kuch uchun o'z rejimini xavf ostiga qo'ymaydi. Bundan tashqari, bu Rossiya Ukraina frontida tayanib kelgan dronlar va ballistik raketalar uchun ta'minot zanjirini butunlay uzib qo'ydi. Uzoq muddatda eng muhim qurol yetkazib beruvchisini yo'qotish, bu hisoblab bo'lmaydigan falokat Janubiy Kavkazda siyonat va geosiyosiy uyg'onish chuqur chambarchas bog'liq. Armaniston bosh vaziri Pashinyan Kremlda Putinning ro'parasida o'tirib, Rossiya rahbarini ochiqchasiga massara qildi. U avtoritar Rossiyani o'z poytaxtida sharmanda qildi, Putinning stolga qo'ygan harbiy ultimatumini oddiy tabassum bilan rad etdi. Bu oddiy diplomatik janjal emas edi. Bu Armanistonning Moskva zanjirlaridan ozod bo'lganini dunyoga e'lon qilish edi. Rossiya endi bir vaqtlar to'liq nazoratni qo'lga olgan mintaqada mudofaa pozitsiyasini mustahkam egallab turibdi va bu pozitsiya har oy zaiflashib bormoqda. Ukrainaga bostirib kirish Putinning NATOni o'z chegaralaridan butunlay uzoqlashtirish orzusini ham barbod qildi. Finlyandiya va Shvetsiyaning qo'shilishi bilan Baltik dengizi NATO qo'liga aylandi. Rossiyaning shimoliy qanoti endi butunlay NATO qamalida. Putinning 26 yillik temir qo'li o'z kuchini yo'qotmoqda. Jang maydonida Rossiyaning qurbonlari 1,3 millionga yaqinlashmoqda. 2020 yilda eng yuqori cho'qqisida Ukraina hududining 20% nazorat qilgan bu ulkan armiya 2026 yil apreliga kelib bu ko'rsatkichni atigi 10% tushirgan edi. Chekinishlar, ta'minot liniyalarining qulashi va $1,000 kvadrat mil hududning yo'qolishi. Rossiya armiyasi kamayib borayotgan resurslarini ulkan frontga tarqatishga harakat qilib, tom ma'noda yo'q bo'lib ketmoqda. Ammo China kamiga halokatli zarba Rossiyaning o'z chegaralarida. Rossiyaning qariyb 100 million foydalanuvchisi bo'lgan raqamli qutqaruv tarmog'i bo'lgan Telegramga qo'yilgan shafqatsiz taqiq oksirgi tomchi bo'ldi. Hukumat soliqlarning oshishi va urushning chidab bo'lmas xarajatlari tufayli yuzaga kelgan keskinliklarni bostirish uchun aloqa kanallarini uzib qo'ymoqda. Hatto hukumat tarafdorlari ham vaziyatni ahmoqona deb atashmoqda. Putinning ma'qullash reytingi 67 ga tushdi.
Bu 2022 yil fevralidan beri eng past ko'rsatkichdir. Ishonch reytingi 10 yil avvalgi 70% dan 30% pastga tushib ketdi. Butun shaharlar yopik do'konlar va bo'sh ko'chalar bilan arvo shaharlarga aylanmoqda. Hatto Kremlning eng sodiq targ'ibotchisi Vladimir Solovyov ham jonli efirda iqtisodiyot o'sish sur'atini yo'qotganini, urush juda qimmatga tushayotganini va bu yukni ko'tarish tobora qiyinlashib borayotganini tan oldi. O'zingizning tashviqot mashinangiz mag'lubiyatni omma oldida tan olganda oksirat yakin. So'sh Putinning yonida kim qoladi? Global miqyosda nolga teng bo'lgan vassal davlat bo'lgan Belarus. Snaryadlar va askarlar yuboradigan salqaro miqyosdagi Shimoliy Koreya. Va har doim o'z manfaatlarini ustuvor qo'yadigan va hech qachon to'liq harbiy ittifoqni saf ostiga qo'ymaydigan hisob-kitob qiluvchi sherik bo'lgan Xitoy. Putin bu sheriklarga har qachongidan ham ko'proq qaram bo'lib qolgan. Ularning har biri esa jimgina masofani saqlashga harakat qilmoqda. Ittifoqchilar taslim bo'lmoqda. Jamoatchilikning qo'llab-quvvatlashi pasaymoqda. Iqtisodiyot qulamoqda. Harbiy ishlab chiqarish sekinlashmoqda va 1,3 million qurbonlar butun Rossiya bo'ylab nazorat qilib bo'lmaydigan g'azabni kuchaytirmoqda. Vaziyat murakkab emas, bu juda aniq. Putin yakkalanib bormoqda va tarix bizga qayta ko'rsatib turibdiki, avtokratlar uchun yakkalanish oksirning boshlanishi. Dominolar qulashda davom etmoqda. Sizningcha qaysi yo'qotish Kremlga eng og'ir zarba berdi? Fikrlaringizni izohlarda baham ko'ring. Biz voqealar rivojini kuzatib boramiz. Keyingi tahlilda ko'rish